Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarni sirlari bilan birga o'rganishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Bugun sizlar uchun bir nechta oson bo'lgan, bajarish oson bo'lgan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni ko'ramiz va birgalikda o'rganamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta videorolik ostida o'z kommentariyalaringizni yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslar kelasi videoroliklarimizda bo'lishi mumkin. Umid Fokusni Instagram sahifasida ham albatta kuzating. U yerda qisqa oson fokuslar bor, ko'rib tezda o'rganib olasiz. Marhamat, fokuslar tomosha qilamiz va doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Thank you.